Aha. Tushunarli. Rejissyorlarimiz bilan hozir to'g'ridan-to'g'ri tet-a-tet formatda ishlayotganimiz bois ham ayni daqiqalarda vohadagi bayram kayfiyatini ko'rishga nima deysiz? Yurtdoshlarimizda ham har holda Navro'z, bahor birinchi bo'lib vohadan boshlanadigan gap bor. Shubhasiz. Marhamat, ko'ramiz Surxondaryodan. O'zbekiston qaldirg'ochlar ayvonini makon tutgan yurt. Bu o'lkada har bir mavsumning o'zgacha sehri, jozibasi va tarovati bor. Mudroqlikdan uyg'ongan tabiat ayni shu kunlarda o'zining eng go'zal libosini kiyib yasangan. Go'yoki ko'z-ko'z etayotgan kelinchakdek. Ajib o'xshatish. Dilbar ayollar, mehribon onayu buvilarimiz bejizga bahor va uning gullariga qiyoslanmaydi. Chindan ham, bu nozik xilqat va uning guldek qo'llarida sayqallanayotgan qadim hunarlarimiz ming yillardan buyon biz avlodlargacha bus-butun yetib kelayotgan an'analarimizning davomiyligida ham ularning beqiyos xizmatlari bor. Azal-azaldan momolarimiz qish kunlarida bir bo'lib kundalik ehtiyojlari uchun zarur bo'lgan gilami kigizlarning mahsulotlariga ishlov berib, erta bahorda ularni tayyorlashgan. Ayniqsa, bo'y qizlarning seplari uchun zarur bo'lgan kashtavi so'zanalar mahalla va qishloq suluvlarining uzun tunlarni suhbatlar asosida shunday amaliy san'at namunalarini tikib, tongni qarshilashida muhim vosita bo'lgan. Qadim Surxon vohasida bu o'lmas odatlar hali hamon o'z qimmatini yo'qotmasdan yashab kelmoqda. Vohaning ayrim hududlarida odamlarning bajarayotgan ishlariga qarab mahallalarga nom berilgan. Masalan, Boysunda kosiblar, temirchilar, gilamchilar kabi hunarmandlar mahallalari hali ham mavjud. To'yi tomoshasi esa ana shunday mehnatkash xalqning qo'l ishlari namoyishlarisiz o'tmaydigan viloyat hunarmandlarining har biri bugun o'z xaridoriga ega. Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanidagi Qiziltepa mahallasida ham qo'ligul usta hunarmand ayollar ko'pchilikni tashkil etadi. Ularning olib borayotgan faoliyatlari esa bugungi avlodga har tomonlama namuna bo'lib, momo meros hunarlarimizning davomiyligini ta'minlamoqda. 25 yildan beri shu milliy libos to'nchilik bilan shug'ullanib kelaman. Bu milliy libosni onajonim tikardi. Undan ko'rib biz ham o'rganganmiz, keyin ro'zg'arimizga kam ko'stiga yordam bo'lsin deb shu milliy libos to'nchilikda men shug'ullanib kelyapman. 30 dan oshiq shogirdlarim bor, tikuvchi, qovuvchi shogirdlarim bor, ayol va erkaklar to'ni bilan shug'ullanaman. Shunday o'tirib o'ylaymanda, 20 yil keyin tug'ilmagan ekanman deyman. Shunday prezidentimiz katta-katta imkoniyatlar yaratib beryapti. Juda-juda katta sharoitlar yaratib beryapti. Yoshlar qatori ishlagan uchun o'zimni yoshdek his qilaman. Qiziltepa mahallasi aholisi soni 2896 nafar bo'lib, shundan 1647 nafarini 30 yoshgacha bo'lganlar tashkil etadi. Mahallada tomorqachilik madaniyati yuksalgan. Qolaversa, Qiziltepani hunarmandlar mahallasi ham deb atashadi. Mahallada bugun ishsiz, bo'sh yurgan odamni ko'rmaysiz. Aholi tomorqalari esa ko'zni quvnatib, dilingizni yayratadi. Bahoriy hozirlik ila atrofdagi toza va ozodalik odamlarning ko'ngillaridan boshlanganini ko'rish mumkin. Har bir ishga qalb qo'rini jo etadigan qishloq ayollari esa bugun berilayotgan har bir imkoniyatdan to'g'ri foydalanib kelmoqda. O'zlari odatiy bajarib kelayotgan hunarlariga qo'shimcha ravishda yangi uslubdagi gilamchilik rivojiga ham o'z hissasini qo'shib kelmoqdalar. Ikki oy ichida o'qib o'rgandik. Dastgohlar mana keldi, turk xoli gilami deb bir mehr bilan, qiziqish bilan to'qiyapmiz endi. Bu ham qo'shimcha bizga daromad topish, buyog'i hunar. Nusxamizga qarab o'rganyapmiz. Eniga 70, bo'yiga 1 metr. Oila ro'zg'or ishlarimdan tashqari vaqt ajratib to'qiganim 15 kunga hisoblasam bo'ladi. Mahalla va ovullarimiz qadimdan mana shunday urf-odatlarga beshik bo'lib kelgan. Yurtimizda bahor va sharqona yangi yil, Navro'z nafasi kezib yurgan shu kunlarda esa momolarimiz, onajonlarimiz bajarib kelgan bu amaliy san'at namunalari yana bir bor o'z jilosini namoyon etmoqda. Momolarimiz, bovularimiz urchiq egiradi, gilam to'qiydi, kiyiz qiladi, hammasi bu urf-odatlarimiz.
qadimdan qadimga o'tib kelyapti yoshlarimizga bu mahallalar bu yoshlarga o'rnak bo'lishi uchun o'tov tikayapti 9 ta kafening 9 ta o'tovi bor Qumqo'rg'on tumanidagi yangi yer mahallasining Bobotog' gullari folklor etnografik jamoasi ham shu mahallaning faoli kayvona ayollari tashabbusi bilan tashkil etilib, bugungi kunda voha va respublikamizning festival, bayram hamda tanlovlarida qatnashib kelmoqda. Jamoamiz tashkil bo'lganiga mana 4 yil, 5 yil bo'ldi. Qayta tiklangan urf-odatlar bo'yicha hammalar mana chiroyli kiyinib, munchoqlarini taqib, hammalari laparlar, termalar aytishga tayyor. Ishqobil va Onar momamiz o'sha paytida mana shu dugonalarini yig'ib, bular hammasi dugonalar. Bular dugonalarini yig'ib, mana shu jamoani qaytadan tashkil etib, hozir mana mazza qilib o'ynab yuribmiz. E'tiborli jihati folklor jamoa a'zolari nafaqat lapar va ulanlar targ'iboti, balki Surxon milliy liboslarining davomiyligi yo'lida ham ibratli ishlarni amalga oshirib kelmoqdalar. Men hozir 74 yoshdaman. Men mana shu munchoqlarni tuzishni o'rganganimdan buyon 60 yil bo'pti. Tuzishimning sababi men shu o'zimdan keyin bizning avlod ajdodlarimiz shu o'zimizning milliy qadriyatlarimizni yo'qotmasdan o'rganib bizdan keyingi avlodlarga ham yetkazishni xohlayman. Mana munchoqlarimiz Boysun bahori deb ataladi. Bu munchoqlarimiz. Mana bu munchoqlarimiz gilamcha deb ataladigan munchoqlarimiz bor. Hammalari mana shu kashtalarini liboslarimizga tushirib, chiroyli qilib o'ynab yuradi. Urf-odatlarimizda qizlarni uzatgandan keyin mana shu sallarni o'ragan oila qurganligi bilingan. Keyin har bir farzand ko'rganda ro'mollarni ko'paytirib o'rab ketavergan. Bu eski avlodimizning, momolarimizning urf-odatlari. Momolarim sallasi ro'mollardan o'ralgan, boshidagi kurtasi alachadan tikilgan. Boshidagi kurtasi ey alachadan tikilgan. Ha ha ha. Qizmaroman axtaruman jibak ruman gul ruman. Qadim ohanglar dillardan chiqib, dillarga yetkusi unsiz nolalar. Ming yilliklar qaridan sado berayotgan bu saz, onalarning sog'inchidan, momolarning dil dardlaridan so'z ochayotgandek. Chanqovuz chalib qalbiga taskin, atrofga esa bir muddat o'ylab ortga boqish imkonini berayotgan onaxon. Kundalik yumushi-yu tashvishlaridan ortib, ma'lum notalarga solishning imkoni bo'lmagan mitti soz, chanqovuzni mahorat bilan maromiga yetkazib chalayotgan matonatli momolarimiz aslida boshqalardan sir tutgan qalb kechinmalarini kuylarda ifodalaganlar. Boshimda boshpana o'tov, necha ming yostana o'tov. Boshimda boshpana o'tov. Necha ming yostana o'tov, men qayda bo'lsam o'tovmas, sen ham shu joyda yo o'tov. Men qayda bo'lsam o'tovmas, sen ham shu joyda yo o'tov. Olamga kuy taratgan, turfa gullar yaratgan, sayra mening chanqovuzim, kuyla mening chanqovuzim. Qo'ng'iratga qo'nib o'tgan, dumbrasini chalib o'tgan, oy barchini alpomishni kutib o'tgan. Sayra mening chanqovuzim, kuyla mening chanqovuzim. Thank you.
Ilk uzdi deya atalgan bu pallada qaysiki tabiat insondan quvvat olayotgan hamalning ilk oyida buvijonlarimiz darmonga boy, quvvat bo'ladigan milliy taomlarimizni o'z yaqinlariga tayyorlab berishgan va bu an'ana bugunda ham o'z qimmatiga egadir. Biz esa sayllarga chiqqan olis qishloq va mahallalarning kayvoni onaxonlaridan bu haqda so'rab ko'ramiz. Bahorga chiqqan vaqtda ilk uzdi bo'ladi. Shu vaqtda mana shunday ko'p qo'ldan qayta-qayta tayyorlanadi, kuchli taom hisoblanadi bu taomlar, shuning uchun pishiriladi. Daraxtlar gullagan vaqt baribir toliqadi inson. Ana shu paytlarda kuch bo'ladi bu. Mahallalarimizning bugungi kunda mana shu kabi o'lmas qadriyatlarimiz targ'ibotida o'rni alohida bo'lib, bunga biz suhbatdoshlarimizning fikrlari misolida ham ko'p bora guvoh bo'lganmiz. Aynan sayl va bayramlarda ham mahallalar tomonidan olib chiqilayotgan turli xil ko'rgazmalar, hunarmandchilik buyumlarining arzonlashtirilgan savdolari, yarmarkalarning yo'lga qo'yilishi ham qadimdan mavjud bo'lgan. Milliy o'yinlar bu tarbiyaning o'ziga xos bo'lgan ko'rinishi ham hisoblanadi. Sofin soyladim soylardagi shotutdan Ina sofin soyladim soylardagi shotutdan Chillik o'yin boshlaylik chillik chubin ortutdan Chillik o'yin boshlaylik Chillik chubin ortutda Hey! Ha! Hey! Kelinglar, chillik o'ynaymiz! Hey! Ye, qo'ysang-chi, oshiq o'yin o'ynaylik! Yo'q! Chillik o'ynaymiz! Surxon nomi surdanma Surxon nomi surdanma buni Alloh berganma Chillik o'yin zo'r o'yin uni hamma ko'rganma Chillik o'yin zo'r o'yin buni hamma ko'rganma Ko'rmaganlar ham bormi Bilmaganlar ham bormi Uloq ko'pkari, milliy kurash, chillak va arqon tortish kabi odatlarda er yigitlar sinalgan bo'lsa, libos va taomlar ko'rgazmalarida qizlarning mohirligi baholangan. Umuman olganda, yuqorida so'z yuritganimiz har bir qadriyat bugungi kunda ham qadim va Navqiron Surxon zaminida o'z qimmatini yo'qotmasdan, butun holida saqlanib kelmoqda. Rustam Norqulov, Feris Tursunov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Surxondaryodan.